traderlar qaysi vaqtda savdo qiladi? Agarda siz forex yo'nalishda yoki aksiya yo'nalishda ishlaydigan bo'lsangiz, bu bozorlar dushanbadan jumagacha ishlaydi va shundan so'ng shanba yakshanba dam bo'ladi va undan tashqari ma'lum bir bayramlarda yoki qandaydir tadbirlarda bu bozorlar aslo faoliyat yuritmaydi. Kriptovalyuta bozori esa har kun ishlaydi. Ya'ni siz bemalol bu paytda birjaga kirib, bemalol savdo faoliyatini amalga oshirsangiz bo'ladi. Siz uchun qaysi bozorda savdo qilish qulay? Javoblaringizni izohlarda kutamiz.